Aleyküm, assalamu aleyküm bizni oynayıcı halatı körüp türgen aziz yurttaşlar. Assalamu aleyküm, hürmetli kudacanlar. Berçe berçengiz 2023 yıl 4. May günü Buxoro viloyati Olot tumanida hürmetli Hasanovlar xonadonida körüp türgenimize bir hal kursatmız. Mana bugün Boburcan ülkemiz güzel fan singlimizin baxt üylerden keyingi kelin salam çarlon marasimi uchun hürmetli Xo'jaqulakda akamız Norgul opamızın xonadoniga keldik. Qadr ne'mat akamız Rizgul opamızga kuyov muborak bo'lsin. Xo'jaqulakka Norgul opa kelin muborak bo'lsin. Farzandlarimiz baxtli bo'lsin. Halka dasturxon yozib charog'on to'yxonasida Hasanovlar ve Jumayevlar xonadon to'y qildilar. Ilohim nasib bo'lsa kelgan farzand to'y demoqchi chiroyligina to'yxonalarda to'y qilish nasib qilsin. Boburjon Go'zalxon singillarim baxtli bo'ling. Baxtingizga ko'z tegmasin ukajon. Sizga Alloh shirin shakar farzandlar bersin. Bu hovliga to'ylarga ko'proq kelaylik. Baxtingizga ko'z tegmasin. Ota-onangiz xizmatlarini qilib duolarni olavering. Ikkala tomon quda ham, ikkala tomon kelin-kuyovimiz ham kamtarin mehnatkash, sabrli insonlar. Sabrliga 40 savob, shukrliga 10 savob dedilar. Shukr va sabrli bilan Alloh nasib qilsa yaxshimga erishasiz. Nasib bo'lsa farzand to'yida ham xizmat qilib beraman. Biz hozir qudalarimiz kirishdi, ichkada lachcha kiydirish marosimini, so'ngra kelin salom marosimini oldida qilamiz. Bugun video tasvir chukamiz. Artur Bekka Allohdan rahmat deymiz. Ramazonbek Rahmonov xizmatga shaytiribdilar. Marhamat, ichkarida ayollar marosimini o'tkazamiz. Mazza qilib, hurmatli Boburjon Go'zalxonning baxt to'yini qutlagan holda Xo'jaqul akamiz Norgul opamizning hovlisida chiroyli kelin salom aytamiz. Keliningizda bo'lsin ibosi, kiygan derasin uning libosi. Yaxshi kelinlarning yo'qdir bahosi. Go'zal singlim, kelinlarning sarasi sizning xizmatingizda. Gulnar Yangiyeva. Bayramlar muborak bo'lsin, to'ylar muborak bo'lsin. Marhamat, hammangizni to'yxonaga taklif qilamiz. Bismillahirrohmanirrohim. Bismillahirrohmanirrohim. Shirlar yozib. To'yingizga tayyona yo'q gullar olib. Yuragimga ezgu niyatlar solib, biz sizni tabriklash uchun keldik biz sizga. Shirlatish uchun keldik. Assalomu alaykum, otajon, onajonlar. Assalomu alaykum, ustoz ulamolar. Assalomu alaykum, tengdoshlar, ziyoratchilar. Qo'limiz ko'ksimizda deymiz salom, assalom. Assalomu alaykum, jannat makon o'lkamizning farishtalar odamlari. Assalomu alaykum, aziz yurtdoshlar, qadrli tumandoshlar. Barcha barchangizni 2023 yil 4 may kuni Buxoro viloyati Olot tumanida ko'zga ko'ringan ahil oila bo'lgan Hasanovlar oilasida kamtarin mehnatkash, kamsuqom, ziyoli, sabrli farzandlar o'stirgan hurmatli Xo'jaqul akamiz Norgul opamizning hovlisida ko'rib turganimizga behad xursandmiz. Bugun ne'mat akamiz Rizgul opamizning farzandlarining, Xo'jaqul akamiz Norgul opamizning o'g'illari Boburjonning yaxshi kunlari, baxt to'ylari, shunday kunlar bilan hurmatli Boburjon akamiz Go'zalxon singlimizga Allohdan uzoq umr, to'kis baxt tilaymiz. Hurmatli Xo'jaqul akamiz Norgul opamizga, Ne'mat akamiz Rizgul opamizga farzand to'ylari muborak bo'lsin deymiz. Hasanovlar va Jumayevlar xonadonining qudachiliklari mengachilik bo'lsin deymiz azizlar. Ichkadala chekkidirish marosimi o'tkazdik. Kelin salom marosimini holda qilamiz deb niyat qilganmiz. Chunki qadrli Qudajonlar necha yillar farzandlarining yaxshi kunlari uchun to'ylar uchun xizmat qilganlar, yaxshi kunlarimizga ko'z tegmasin deymiz. Bitta chiroyligina kelin salom marosimi o'tkazib bo'lamiz. So'ngra shiringina noz ne'matdan bahramand bo'lamiz. Xarir yopib yuziga kelinchak o'xshar gulga, borliqni yoqib nurga, yor yor sasi kelyapti. Qarang, kelin kelyapti. Peshvoz chiqing onajon, bo'ynida yoqut marjon. Kelin bo'lib bir jahon shodlik amroh kelyapti. Qarang, kelin kelyapti. Olov yoqing yo'liga, gul tutqazing qo'liga, o'tqazing davra to'riga, erga salom beryapti. Qarang, kelin kelyapti. Kelinning izida bo'lsin ibosi, kiygan derasin uning libosi. Yaxshi kelinlarning yo'qdir bahosi, go'zal singlim, kelinlarning sarasi. Marhamat, kelinchagimiz davra markaziga taklif qilamiz. Kelinimizga niyatlangan ajoyibgina poyandozlar to'shaldi. Shu kelinimizni poyandoz yoniga chaqiramiz. Ufodatimizni o'tkazib olamiz. Marhamat, kelinchagimiz davra markaziga chorlaymiz qudajonlarim. Kelin kelar uyidan, aylanayin bo'yidan. Kelin chiqar uyidan, aylanayin bo'yidan. Salom salom, kelin salom, avval xudoga salom. Salom salom, kelin salom, payg'ambarlarga salom. Adam atoga salom, mama havoga salom. Qabul aylan qudajon. Sizga salom yor yor, sizga salom yor yor. Olotimda bugun to'y, do'stlar keling yor yor. Oltin kuyovga tushdi yo, tilla kelin yor yor. Chimildiriq tagidan topdim tumor yor yor. Rizgul
güzel aşık yar yar.